Yaqinlaringizga quvonch va shodlik ulashuvchi go'zal va betakror ovoz sohibasi Sevara Ziyo bilan tabriklar vaqti. Avvalambor sizga xayrli kun tilayman, Nodirjon aka. Assalomu alaykum. Tug'ilgan kunlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin. Tan joningiz sog' bo'lsin. Yaqindagina sanatoriyada, ya'ni davolanish markazida Xudo xohlasa shifo topdingiz va tuzaldingiz. Oz bo'lsa-da quvvatga quvvat oldingiz, to'g'rimi? Barakalla. Rahmat, ha. Farzandlaringizni baxtiga sog' bo'ling, ilohim. El-yurt ishonchi, tayanchi bo'lib, yaqinlaringizni baxtiga doim omon bo'lib yuring. Nodirjon akamizni kim tabriklayapti? Chiroyli niyatlar bilan. O'g'lim Ozodbek. O'g'illari Ozodjon aka. Ha? Aha, xuddi shunday. Ozodbek Ergashaliyev tomonidan yetib kelgan otajonlari Ergashali Hoji ota, onajonlari Naziraxon Hoji ona, farzandlari Jasminaxon, shunaqami? Akalari Umidbek aka, Alisher aka, ukalari Sirojbek, ayollari Sanobar opa va Sendorbek, Pokizaxon, Ro'za Muhammadjonlar, Shohjahon, Shohruhbek, Muqaddasxon, Muslimaxonlar tomonidan Husanboy ham hammalari bugungi ayyom bilan sizni chin yurakdan muborakbod etib, tabriklab, eng chiroyli niyatlarni yo'llab qo'yishmoqda. O'g'lingiz tomonidan yetib kelgan go'zal tabriknoma bor va men mana shu tabriknomani yaqinlaringiz oldida chiroyli qilib o'qib bersam maylimi? Aha. Juda ham yaxshi, demak o'qib beraman. Assalomu alaykum, men uchun qadri tog'lardan-da baland bo'lgan aziz va mehribon otajonim. Bugun tug'ilgan kuningizning yana bir yilligi bilan sizni chin qalbimdan muborakbod etib tabriklab qolar ekanman. Doimo baxtimga sog' va salomat bo'ling. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, yaratgan Robbimdan albatta niyatlarga erishib yuring. Baxt, omad, tinchlik, xotirjamlik esa sizni hech qachon tark etmasin. Hech qachon kasal bo'lmang, dadajon. Baxtimizga doimo sog' bo'lib yuring. Sizni hammamiz yaxshi ko'ramiz. Baxtimizga omon bo'ling. Niyatlar va tilaklarga yetib yuring. Hamisha har doim qilgan orzu niyatlaringizga erishib yuring. Bor ekansiz dunyoda bizdan-da baxtli inson bo'lmaydi. Hamisha har doim yaxshi kunlarni ko'pini ko'rib yuring. Siz bilan faxrlanaman. Yana bir bora ayyomingiz, yana bir bora go'zal kunlaringiz muborak bo'lsin. Mudom qalbingiz mehr va muhabbatga to'la bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deya samimiy nomalarni yo'llab qo'ymoqdalar. Rahmat katta. O'g'limni ham, otamni ham, hammalarni tan joni sog' bo'lsin. Baxtimizga. Tan joningiz sog' bo'lsin. Xursand bo'ldingiz, oz bo'lsa-da, to'g'rimi? Rahmat katta sizlarga ham. Tan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat, rahmat. Yaxshi kunlarni ko'pini ko'rib yuring. Yaratgan Robbim sizni o'z panohida o'zi asrasin. Bizga o'xshaganlarni hali, anaqa 100 yoshga kirib ham bizga o'xshaganlar tug'ilgan kunini o'tkazib yuring. Mashalloh, mashalloh. Yana aytar so'zlaringiz bormi? Qalb qalbingizda, ich ichingizda. Otamni, onamni tan joni sog' bo'lsin. Salomat bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Solih farzand bo'lib yuzga kirib ham ko'rib yuraversin. Yashang, yashang. Umringizga, rizqingizga Alloh baraka bersin. Yaxshi kunlar bardavomligini tilab qolamiz. Yaratgan Robbim o'z panohida o'zi asrasin. Aya, men nomimdan anaqa qilib qo'ying, tabriklab qo'ying. Telefon qilishim. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hojonajonim, yaxshimisiz? Omonmisiz? Rahmat. Tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sizni ham qaysidir bir ma'noda tug'ilgan kuningiz dunyoga keltirgan shunday bir arslonni, shunday bir yigitni dunyoga keltirgan kuningiz. Necha yil to'ldi, Xudo xohlasa? Sog' bo'ling. 45 yil, juda ham yaxshi. Bosh bo'ling ilohim shu farzandlaringizga. Yaratgan Robbim Aha, hojotam bilan qo'sha qaritib shu farzandlaringiz ham o'zingizga o'xshagan hojona, hojota bo'lib duolaringizni olib yurishaversa ilohim. Sizlarga sog' bo'lsin. Niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Rahmat. Har doim mana shunaqa. Aha. Albatta, albatta, albatta. Sog' bo'ling ilohim, yaxshi kunlaringiz bardavom bo'lsin, Nodirjon aka, charchamang. Mani ismim Shirmonoy. Shirmonoy, ha, Shirmonoy hoji ona nomidan shu o'g'limiz Nodirjonda tug'ilgan. Bo'ladi. Ilohim. Biroz ovozingiz kelmay qoldi, lekin harakat qilyapmiz chiroyli ovozingizdan bahramand bo'lishga. Umringiz uzoq bo'lsin, tan joningiz sog' bo'lsin. Nodirbek o'g'limizni dunyolar sog' bo'lsin, joni uzoq bo'lsin. Hamisha shu yurtimizga xizmat qilib, sog' salomat yuraversinlar, farzandlarini baxtiga sog' salomat bo'lsinlar. Tilagimiz shu. Sog' bo'ling ilohim, sog' bo'ling. Alloh kayfiyat sizni hech qachon tark etmasin. Yaxshi niyatlar va go'zal tilaklar sizga hamroh bo'lishini chin ko'ngildan tilab qolaman. Sog' bo'ling, o'zingizni doim yaqinlar uchun ehtiyot qiling. Tug'ilgan kuningizning yana bir yilligi muborak bo'lsin. Farzandlar baxtiga omon bo'ling. Shukrona kunlar muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat. Sog' bo'linglar sizlar ham. Xo'p, bo'ladi, omon bo'ling. Xo'p.